Donishmandlardan biri shunday degan ekan. Jinoyatdan ko'ra jinoyatning yaramas oqibatlari uzoq yashaydi va bevaqt hayotdan ko'z yumganlarning arvohi hamisha qotillarning izidan quvlab yuradi. Darhaqiqat, jinoyatchilarni qilgan ishlari uchun elu ulus hamisha la'natlab keladi. Samarqand viloyatining Jomboy tumanida yashovchi 3 nafar yigitlarning o'yindan o't chiqarib bir insonning o'limiga zomin bo'lgani bugungi ko'rsatuvimizning mavzusidir. Yilning 28-dekabr kuni Jizzax viloyatining G'allorol tumani ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Mirzabuloq mahallasi, Nayman qishlog'i hududidagi dala maydonida davlat raqamisiz bo'lgan Spark avtomashinasi avtohalokat tufayli yonib ketibdi. Zudlik bilan voqea joyiga tezkor tergov guruhi yetib borib, kuyib kul bo'lgan Spark avtomashinasi ko'zdan kechirildi. Yilning 28-dekabr kuni soat taxminan 9:30larda tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, tumanning Mirzabuloq qishloq fuqarolar yig'ini Nayman qishlog'i hududida joylashgan Abdumajid Abdug'affor fermer xo'jaligi dala maydonida Spark avtomashinasining yonganligi holati bo'yicha ma'lumot kelib tushdi. Mazkur ma'lumotga ko'ra, voqea joyida tezkor xodimlar bilan yetib borilganda u yerda oq rangli Spark avtomashinasida ichida yonib ketgan shaxsi noma'lum murda borligi holati aniqlandi. Holat yuzasidan shu kunning o'zida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi hamda tergov harakatlariga kirishildi. Shundan so'ng voqea joyiga Jizzax viloyati huquqni muhofaza qiluvchi organlarning rahbarlari, sud tibbiy ekspertiza xodimlari, malakali tergovchilar va qotillik jinoyatini ochishga qaratilgan barcha mas'ullar zudlik bilan yetib borib, jinoyatni issiq izidan ochishga qaratilgan o'nlab tergov taxminlari ishlab chiqildi. Har bir holat, har bir detal, barmoq izlari, kuyindi qoldiqlari, dala maydoniga tutash xonadonlarda yashovchi odamlar birma-bir so'rab surishtirildi. Xalqimizda chini bilan yig'lasang, so'qir ko'zdan yosh kelar degan gap bor. Jizzax viloyati prokuraturasi tomonidan olib borilgan tezkor chora-tadbirlar samara berdi. Shu kunning o'zidayoq yonib ketgan Spark avtomashinasi kimga tegishli ekanligi aniqlandi. Jabrlanuvchi Samarqand viloyatining Samarqand shahar Zarafshon mahallasi, Muruntov ko'chasi 5-uyda yashovchi Aminjon Safarov bo'lib chiqdi. Samarqand viloyati Jomboy tumanida yashovchi Abdullayev Akmal marixuana giyohvandlik vositalarini savdosi bilan shug'ullanib kelgan va mazkur jinoyat ishi bo'yicha marhum Safarov Aminjonga 2021 yil oktyabr-dekabr oylarida 290 gram marixuana giyohvandlik vositasini yam 2000 AQSh dollariga sotgan. Shundan so'ng Abdullayev Akmal Safarov Aminjondan giyohvandlik vositalari uchun pullarni talab qilganda Safarov Aminjon pullarni yana so'ragan taqdirda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berishini ma'lum qilgan. Tergov davrida ma'lum bo'lishicha, 1990-yili Samarqand viloyatining Jomboy tumanidagi Beshsayit qishlog'ida tug'ilgan Akmal Abdullayev Samarqand shahridagi xususiy korxonalarda ishlab yurgan paytlari
shaharning olifta bolalariga qo'shilib qoladi. Avvaliga kuchli ruhiy ta'sir qiluvchi lirika, tramadol tabletkalari ichishga o'rganib qoladi. Ishlab topgan bor pulini oilasiga olib kelmay, bema'ni ishlarga, ruhiy ta'sir qiluvchi dorilarga sarflab yuraveradi. Ba'zan yangi tanishi Aminjon Safarovdan yashil rangli, o'tkir hidli, quritilgan holdagi o'simlik tarkibida giyohvand moddasi mavjud bo'lgan marixuannani olib, tatib ko'ra boshlaydi. Bir yil o'tar o'tmay qip-qizil bangi yigitga aylangan Akmal Abdullayev shaharlik yigit Aminjon Safarovdan qarz bo'lib qoladi. Kunda kunora qarzini qistagan Aminjonni ko'rgani ko'zi yo'q. Beray desa, qo'lida puli yo'q. O'ylab-o'ylab Akmal Abdullayev qishloqdoshlaridan jinoyatga moyil, biror ishning boshini tutmagan bekorchi yigitlarni to'plab jinoiy reja tuzadi. Abdullayev Akmal Safarov Aminjonni o'ldirishni maqsad qilib, bu yo'lda o'zining tanishlari, o'zi bilan bir qishloqda yashovchi Vafoyev Yashin hamda Qodirov Elmurodlarni jalb qiladi. Hamda Jonboy tumani markazida Safarov Aminjonni o'ldirish rejasini tuzishadi. Jinoiy rejaga muvofiq ular o'zlari bilan birgalikda jinoyat qurollari bo'lmuş bolg'a, tesha hamda maxsus idishda, yelim idishda benzin yoqilg'isini olishadi. Shundan so'ng 2021 yil 27 dekabr kuni Safarov Aminjonga qo'ng'iroq qilib, unga giyohvandlik vositasi sotishni ma'lum qilganidan so'ng o'zi bilan birgalikda pul olishini olib kelish tayinlaydi. Va uchrashuv joyini Samarqand viloyati Jonboy tumani Qora Ariq qishlog'idagi soy bo'yini tanlaydi. Shundan so'ng tushdan keyin Safarov Aminjon o'zining boshqaruvidagi Spark rusumli avtomashinada voqea joyiga yetib keladi va Abdullayev, Vafoyev va Qodirovlar birgalikda uning tanasining turli joylariga yuqorida aytib o'tilgan bolg'a, teshalar va qo'llari bilan og'ir tan jarohati yetkazib, uni qasddan o'ldirishadi. Shundan so'ng sodir qilgan jinoyatlarini yashirish maqsadida Safarov Aminjonning jasadini uning boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli avtomashinaga joylab, Spark rusumli avtomashina va uning jasadini Qallarol tumaniga olib kelishadi. Qallarol tumanidagi fermer xo'jaliklar dala maydonlaridan birida Spark avtomashinasini to'xtatib, Safarov Aminjon hamda Spark rusumli avtomashinaga benzin yoqilg'isini quyib, uni zavurga mashinani tushirgan holatda yoqib yuborib, avtomashina davlat belgisini yashirib, voqea joyidan yashirishadi. Shu tariqa samarqandlik 3 nafar yigitlar, Akmal Abdullayev, Yashin Vafoyev va Elmurod Qodirovlar Aminjon Safarovni aldov yo'li bilan ovloq joyiga chaqirib, urib, o'ldirib, Spark avtomashinasiga qo'shib, murdasini ham yoqib yuborishadi. Sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, Aminjon Safarovning o'limi hayotiga bevosita tahdid soladigan ochiq yuqori va pastki jag' suyagi sinishi jarohati, yuqori labining yirtilishi, chap jag' suyak sinish jarohati va bosh miyaga qon quyilishi, qattiq jism ta'sirida yetkazilgan og'ir jarohatlari natijasida yuzaga kelgan. Jinoyat ishi bo'yicha viloyat prokuraturasi o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limi tomonidan olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida ayblanuvchilar Abdullayev, Vafoyev, Qodirovlar tomonidan sodir etilgan o'ta og'ir jinoyatlar to'liq fosh etildi. Ularning jinoyatlari, demak, jinoyat ishi bo'yicha dastlabki hodisa joyini ko'zdan kechirish bayonnomalari, hodisa joyidan olingan ashyolar, bundan tashqari, demak, ayblanuvchilar ko'rsatuvlari hodisa joyini tekshirish davomida olingan, demak, jinoyat qurollari, ya'ni tesha, bolg'a va marhumni telefon qoldiqlari bo'laklari topilganligi bo'yicha demak tuzilgan tergov hujjatlari, bundan tashqari ish bo'yicha o'tkazilgan ekspertizalar, ya'ni yong'inchilik ekspertizasi, kimyoviy ekspertiza, sudga oid tibbiy kriminalistika, sudga oid biologiya ekspertiza xulosalari bilan to'liq tasdiqlandi. Jinoyat ishi bo'yicha to'plangan dalillardan kelib chiqib, ayblanuvchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi
Briz Amsud'un içi moddası, üçüncü kısmı ve başka moddalar bulan demek Ayblok ilan kılınıp, cinayet işi onların Ayblok tolu taslayan kolda Ayblok basası bulan sütkeyi bağırıldı. Halkımızda bir bolaga yetti mahalle otağını degen gap var. Ne kadar topu baytilgen makol. Ammo bu nakılge, Jonboy tumanidagi eski Jonboy mahallesi de zarraca amal kılınmagan. Mahalle faolları o'z hududlarida huquqiy targ'ibot ishlarini yaxshi yo'lga qo'yganlarida, uch norg'ul yigitlarni ishga joylashtirish choralarini ko'rganlarida, ularning nima bilan mashg'ulligini so'rab surishtirganlarida, yuqoridagi dahshatli fojianing oldi olinarmidi balki. Samarqand shahrida yashagan Aminjon Safarovning xatti-harakatlarini ko'rib bilib turgan qo'ni-qo'shnilari tomoshabin bo'lib turmasdan to'g'ri yo'lga solishga uringanida balki uning bevaqt o'limi sodir bo'lmagan, uch norasida bolalar yetim bo'lib qolmagan bo'larmidi. Afsus, ming afsus. Jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax shahar sudining 2022-yil 14-iyundagi hukmi bilan javobgarlikni og'irlashtiruvchi holatlarda qotillik jinoyatiga qo'l urgan 3 shaxs ya'ni Abdullayev Akmal Davurovich, uning jinoiy sheriklari Vafoyev Yashin Erkinovich hamda Qodirov Elmurod Abdakimovichlar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 97-moddasi 2-qismi IP bandlari, 164-moddasi 3-qismi G bandi va boshqa moddalar bilan aybli deb topilib, ularning har biriga ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo tayinlandi. Abdullayev Akmalga nisbatan uzil kesil 20 yil muddatga, Vafoyev Yashinga nisbatan uzil kesil 19 yil muddatga, Qodirov Elmurodga nisbatan esa uzil kesil 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlandi. Ha, osmon yiroq, yer qattiq. Bevaqt fojiali o'lim topgan marhum Aminjon Safarovning yetim qolgan 3 nafar farzandlariga anchagina qiyin. Arzimagan bahona sabab qo'lini qonga botirgan jonboylik 3 yigit umrining qolgan qismini jazoni ijro etish muassasalarida o'tamoqda. Aslida hayotga teranroq boqib, do'ppini mundoq olib qaralsa, fojiani keltirib chiqargan masala bir yosh norasida bolaning ko'z yoshiga ham arzimaydi. Ammo qonunlarimizni bilmaslik, huquqiy savodsizlik hech qachon jazodan qutulib qolishga asos bo'lolmaydi. Aksincha, o'zlaricha hukm chiqarish, jazolash, kaltaklash qonunlarimiz tomonidan og'irroq jazoga tortilishga sabab bo'laveradi. Ogoh bo'ling, odamlar. Ogoh bo'ling.